Akalar, Chuvon mol bozoridan sigirlarimizni, sutli sigirlardan video qilishda davom etamiz. Bu aka nechi pul dedik? 40 million kami bor. Bolasi buqami? Buqa. Sutchiga, sutchi suti. 12 taga beryapmiz. Nechinchi tug'ma? To'rtinchisi? Dehqonchilikmi aka? Tirikchilikmi? Aha, olingan akalar 12 taga pul berilyapti. Shvitimiz bolasi buqa 40 kami bor. Hoji aka pul berishdimi, berishmadimi? Berishyaptimi? Qanchaga bermadik aka? Hozir 35 ga o'tib bering deyapti bular. Ha, 35 ga o'tib bering. Xaridorlar oldida tepasida turibdi. 35 tepasi pul oldi o'zi. Aha, ertalabda. Xo'p, 35 ga tushib bering deb aytilyapti akamiz. Xo'p, 12 taga. Bolasi buqa. Telefon nomer qo'yib qo'ysak bo'ladimi aka? Sotilib ketadimi xudo xohlasa? Sotib olamiz hozir. Telefon qo'ymaysizmi? Xo'p, aka bozorlar bersin. Bozor 35 plus qilingan ekan. 12 ta sutga bolasi buqacha. Shvitimiz 4-tug'ma deb aytilyapti. O jonivor, go'zal. Xo'p, akalar. Bunisi-chi, bunisi. Bunisi. Bu aka nechi pul dedik buni? 42 kami bor. Vo jonivor. Yelimlari chiqib ketaman deyapti, yelimlari ham go'zal ekan. Akalar chiroyli yelim. Nechinchi tug'ma bor aka? Ikkinchisimi hali? O, go'zal narsa ekan. Bolasi nima? Hunajin bolasi. 42 kami bor. Sutini nechtaga beramiz aka? 15 taga. 15 taga xotirjam. Dehqonchilik emas aka? Tirikchi? Aha. Ha, tug'dirib sotilyapti. Akalar, yelimlarni ko'ringlar. Vosh, mashalloh. Go'zal. Sog'sak bo'lar aka, yonmi aka? Shumi? O. Ha, nomiga bala oladi. Qiziqqanlar akalar. Ammo yelimi idishi o'ta ham ideal narsa ekan. Akalar, to'rtta juda ham chiroyli narsa ekan. Idishiga gap yo'q aka, lekin idishiga. 15 ta xotirjam, yemiga qarab plus olishi ham mumkin. Yemamiga kepa bilan nimada turibdi bu? Silosda. Kepa silosda 15 ta deyilyapti akalar. Bolasi xunachin 42 kam bor. Nechi pul bermadi yoz aka? 35 ga bermadi. 35 qilishyapti, berishmayapti. Xo'p. Qayerda moli? Qayerdik? Qayerda? Qayerdik? Qayerdiki? Xo'p. Telefon nomeri aka? Qo'yib qo'ysak bo'ladimi, hoji aka? Buni sotib olsam men yana bo'lmasin. Interesga bir qo'yib ko'ramiz qiziq. 99lik. 366 366 47 21. 47 21. Akalar mana. Ushoqligi. Ha. Ozgina bitta nomiga baylab qo'yamiz aka. Ammo lekin idishlari вообще ham ideal holat. To'rtta asal aka. To'rtta to'ralasi ham bolasi xunachi. Tug'ma dedi bu aka. Ikki manasi ikki. Ikkinchi tug'ma akalar. Olti kura. Mashalloh. O, shvitimiz nechi pul oldi aka? Akalar, shvit sigirimiz savdo bo'lyapti. Vay vay vay. Go'zal narsa ekan o'zi ham akalar. Bolasi. Bo'g'ozmikan aka? Tegyaptimikan? Qonini tegyapti deb aytilyapti bo'g'oz. Jonivor. Nechi pul beryapti aka? 26 beryapti. 26. Nechinchi tug'ma aka? Uchinchisiga bo'g'oz deyapti. Nechinchisiga? Uchinchisiga bo'g'oz. Nechta sutga berdi aka? Bunisi 26 ga. Chuvon mol bozorida sigirimiz. Uchinchisiga bo'g'oz deyapti akamiz. 28 yarim ham ko'rgan ekan akalar bu bozorni. Bolasi tegyapti ekan. Nechi pul berdi bu aka? 26 yarim. Suti qanchaga beruvdi aka? Ha, hozirgi 8 ta. Ya'ni uchinchisi dedingmi aka bolasi? To'rtinchisimi? Bolasi to'rtinchisi akalar. Hozirgi 8 ta. Arzon joyi aka. Aha. Hozirgi 8 ta akalar. Tuqqandan keyin 15 ta deyilyapti. Asal narsa aka. 26 yarim narx erishyapti. Akalar chiroyli narsa ekan. Uyga boqqani ham xudo xohlasa go'zal narsa ekan shved. Akamlar savdo qilyapti. Bu bolasi tegyapti. Chiroyli narsa ekan akalar. Yana ena bola sigirimiz yana savdo bo'lyapti, shved. Bolasi. Bolasi hunajimikan? Buqa ekan. Akalar savdo bo'lyapti. Aka nechi pul beryapti? 26 million 200. 26 million 200 kan. Bolasini ovozmi? Albatta. Ovoz. 26 million 200 kan. Sutini nechta edi aka? 6 ta. 6 ta. Suti bor. Kam 26 ga bolasi bo'lsa, 6 ta sutga beradi. Akalar savdo bo'ladi. Berlar savdo bo'ladi. Bola bola. Besh pul deymi aka? Go'zal ekan, akalar bolasi ham buzab Asal 40 ga beraman oxiri deb aytilyapti. 6 oylik ikkinchisi bo'g'oz deb aytilyapti. Buni to'lab kelasiz. Siz desa aka molni bayra akadan rahat uchinchi ketaveradi. Buni to'lab qo'ydi. Akalar, xudo xolasa. Yana bola. Xunajim bolasi ham o'ziga yetib qoladi ekan. 2-3 oyda qo'ysa bo'laveradigan. 6 oylik bolasi bilan 40 bering deb aytyapti. Go'zal shutim. Chiroylilik. Go'zal. Ovoz suv bersa yana ham. Yana baraka bo'ldi menimcha. Nechi pul oldi aka? 25 million 100. 25 million 100. Bolasi qanday ovoz? Bunajim. 25 million. Chi? 7 ta 6 taga beradi. 7 ta 6 taga. Necha chiqdi ekan? Ikkinchisi. 6 7 taga beribdi. 25 million qancha dedi aka? 100. 25 million 100 ga baraka bo'lsin aka. Yana bolasiga uni bolasi bunajim. Shu. Aka burni qancha deyapmiz? 30 deyapmiz. Kami bor. Berishdi. 26 ga berilmadi. 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Baxta beraveradi. Aha. 6 litr baxta plyus beriladi. Yedishi yuvoshligi zo'r, beqichona. Aha. Akalar bolasi ozgina qo'ygan ekan. Nechinchi bolasi deyman? 3-chi bolasi aka 8 kilo. 8 kilo. 3-chi bolasi keladi. 6 plyus beradi baxta. Xudo xolasa. Qanchaga bermadi dedi aka? 26 ga bermadi. 26 ga berilmadi. Necha dedi o'zi? 30 kami bor 30 kami bor. 26 plyus bo'lsa beraveradi. Telefon nomer qo'yib qo'ysa bo'ladimi? Bo'laveradi, yana bor, yana qilib beraveradi. Yana sigirlar kelsa bor. 91lik. 607 607 13 14. 13 14. Bolasi nima dedi? Xunadim bola. Bolasi xunadim. Akalar 6 plyus bor. Xudo xolasa 26 plyus gaplashamiz. 26 ga berilmadi. 30 kami bor. 8 kilo. Akalar sigir suti bo'yicha akamizga murojaat qilsanglar bo'laveradi. Bemalol xotirjam, xudo xolasa yana mollardan qilib beradi. Bu aka bozoringiz bersin, rahmat. Sog' bo'ling. Bu savdo bo'lyapti shekilli. Idishlari ham asal ekan, nima idishlari? Shuni bor. Idish idishlar bor. Savdo bo'lyapti. Allo. Oh, Hay hay hay. oh. Shuni savdo qilishadimi? Nechi pul aytishadi? 35. 35. 35. Bolasi nima ekan? Ovoz. Ovoz ekan. Sutdan 14 taga beryapti. To'g'ri. 14 taga keladi. Necha tug'maligini aytmadimi? 6 kilo ekan. 6 kilo ekan akalar. 2-3 atrofda. Akalar 15 ta plyus beradi. Xudo xolasa. Asal ekan. O savdo qilishyapti. Bolasi buka. O bolasi ham bor. Bolasi novvos ekan. Ikkala savdo bo'lyapti. 35. So'rib oldim dedi, lavz qildi. 1 million foyda berdim. Mana Shay aka, Hoji aka. Bering. Insof bor. Aka. Bering. Allohga shukr, beruvdi. Beruvdi, Hoji aka, men ham bermayotgan yerida 35 millionga bermayotgan yerida. Meni qadr qildi. Oldim molni 35 millionga bermayotgan yerida oldim. 500 ming so'm yaqin moli keling. Degan molni ham bir ko'rib qo'yinglar, molni. Qo'shmaganligi bekor. 35 pul edilar. 35,5 bering deyapti. To'plar keladi. Sakkizta bo'lsa bekor edi. Vay vay vay. Bo'ldimi aka, qoldimi? Bo'ldi, 35 ga qancha berdi. Bolasini ovoz. Bolasini ovoz qoldi. Nechinchi tug'ma bor aka? Ikkinchi bolasi, ikkinchi bolasi. 15 ta bola ovoz. Bola ovoz. 6 8 ta bo'lsa ham bekorga deysiz aka. Ha, 6 tushi bor. Bolasini ovoz. 35 ga orqaga savdo qilaveradi. Vay vay vay, go'zal narsa. Akalar ikkinchi tug'ma ekan. 6 kilo. 15 ta suti bor deb aytdilar. Aka, telefon nomerini qo'yib bering, qiziqqan akalarimiz bo'lsa. 99lik. 99lik. 650 650 51 52. Bu aka doim boradi o'zinglarda. Shunaqa variantlardan so'raganlarga telefon nomeri bor. Buni necha pul deyapsiz? Asal. Bu 40. Nechtaga beramiz buni? 20 taga beramiz. 20 ta. Vay vay vay, idishi ham o'zi ham. Bolasi novvosmi? Novvosmi? Bolasi novvos akalar. Bizda hunarda mo'min deb aytishadi, xudo xohlasa. Bolasi novvos. Narigi necha pulda beradi? Necha pul kami bor? 40 kami bor. Qanchaga beradi so'ramasa? 37 ga berilmadi. Nechinchi tug'ishi bu? 3-chi yo 4-chisi. Aniq yo'q, lekin 20 ta plyus deyman aka. Ochib berib oladi. 20 taga sutiga beramiz. 40 kami bor. 37 ga berilmadi. Bolasi novvos. Asal sigirlarimizdan. Telefon nomeri yana bitta qaytarib bering shunga. 99lik 99lik 650 51 52. 650 51 52. Gap yo'q aka.